Mi gizden törün süt geliyor. Süt meclisinin açıldığı bir lankalama bugün süt meclisinde Sultanov Timur Fayzevich Özbekistan Respublikası Cinayet Kodeksinin 277. maddesi 3. kısmı G bandı bilan ayblash haqidagi jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqiladi. Sud tarkibi raislik qiluvchi sudya Abduganiyev, davlat ayblovchisi, tuman prokuror yordamchisi Rahmatullayev. Sudlanuvchi Sultonov huquq manfaatlarini sudda advokat Akramova himoya qiladi. Sud majlisi kotibi Abdubannonov. Sultonov turing. Sud tarkibiga radiyalar yo'qmi? O'z betini tushunasizmi? Sud majlisi o'z betida o'tkazilishiga e'tirozingiz yo'qmi? Tarjimon kerak emasmi? Kerak emas. Tushunarli. Sud majlisini tavlo qismini davom etamiz. Sud sudlanuvchi shaxsini aniqlashga o'tadi. Marhamat, Sultonov o'zingiz tanishtiring. Sultonov Timur Fayzevich 2000-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan 8-fevralda. Millatingiz? O'zbek. Ma'lumotingiz? O'rta. Faqat maktab tamomlagansiz. Ne, kollej. O'rta maxsus. Maxsus. Fuqaroligingiz? O'zbekiston Respublika. Oilaviy ahvolingiz? Uylanmaganman. Ishlaysizmi? Ishlayman. Qayerda kim bo'lib? Jekda ishlayman, dvornik bo'lib. Ayblov xulosa nusxasini olgansiz, tanishib chiqqansiz. Tanishib chiqqanman. Sultonov huquq majburiyatini tushuntirib o'taman. Demak, siz ko'rsatuv berish, o'zingizga qarshi ko'rsatuv bermaslik, jinoyat masalalari bilan tanishish, sud majlisi davomida iltimosnoma berish, sud protsessi ishtirokchilarining xatti-harakati ustidan shikoyat berish va sud majlisi bayonotidan tanishib borish huquqingiz bor. Majburiyatingiz, endi sizga nisbatan qamoq qolish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan, shuning uchun suddan bo'yin tuta olmaysiz, lekin sudda tartibga rioya qilish kerak va sud tomonidan haqiqatni aniqlashga to'sqinlik qilmasligingiz kerak. Tushunarli. Huquq majburiyatli tushunarlimi? Tushunarli. Sud majlisining tayyorlov qismiga taraflarda qo'shimcha iltimosnomalar bormi? Yo'q. Agar qo'shimcha iltimosnomalar bo'lmasa, sud tergovini boshlaymiz. So'z davlat ayblovchisiga ayblov xulosasini xulosa qismini o'qib eshittirish uchun. Marhamat. Sultonov Timur Fayziyevich 11 yanvar 22 yil günde saat 22:15'lerde spirtli içimlik istimol kılgan holda Mirzo Ulug'bek tumani Navruz dehqon bozori oldida joylashgan sokoq nazorat posta xizmat faoliyatini olib borayotgan Toshkent shahar ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xizmati batalyon 1 batalyon 1 safarbar guruhi yo'l patrul xizmati inspektori Safdor Razzoqov Tolibjon To'raqul o'g'li tomonidan svetoforning qizil chirog'iga harakatlanib kelayotgan Nexia 3 rusumli davlat raqami 482 ja bo'lgan avtotransport vositasi haydovchisiga nisbatan qoida buzarlik uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilayotgan vaqtda hech kimdan so'ramasdan avtoulovning haydovchi o'rindig'iga o'tirib olib transport vositasini boshqarib ketmoqchi bo'lgan Sultonov spirtli ichimlikdan mast holatda bo'lganligi, avtomashina haydovchisi va avtomashinaga hech qanday aloqasi bo'lmaganligi sababli Toshkent shahar Ichki ishlar boshqarmasi 1 batalyon 1 safarbarlik guruhi yo'l patrul xizmati inspektori Zokirov Sultonovdan avtomashinadan tushib o'z yo'lda ketishini talab qilgan vaqtida Sultonov xizmat vazifasini bajarib turgan hokimiyat vakillarining qonuniy talabini bajarmasdan ularni avtotransport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy hujjatlarni rasmiylashtirishlariga xalaqit berib, bezorlik, ya'ni jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan ichki ishlar bo'limi xodimlarini kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilgan. Sultonovning bezorlik harakatlarini oldini olish maqsadida mazkur hududda jamoat tartibini saqlash vazifasini o'tayotgan post patrul xizmati xodimi Jamalov va profilaktika inspektori Ravshanovlarning bezorlikni to'xtatish to'g'risidagi qonuniy talablarni bajarmasdan patrul post xodimi Jamalov va profilaktika inspektori Ravshanovlarni kurakda turmaydigan so'zlar bilan haqorat qilib, hech bir sababsiz Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi 1 batalyon 1 safarbarlik guruhi
yol patrol xizmati inspektori Zokirovning yuz qismiga mushti bilan urib, oyoqlari bilan tepib, Zokirovning o'ng qo'l barmog'idan tishlab, faol qarshilik ko'rsatib, post patrol xizmati xodimi Jamalovga ham tan jarohati yetkazishga uringan. Sud tibbiy ekspertizasining 14-yanvar 22-yildagi xulosasiga ko'ra, Zokirov tanasining o'ng oyoq topuq panja sohasi yumshoq to'qmalari lat yeyishi, o'ng qo'l ikkinchi barmoq soha shilinmalari kabi yengil jarohatlar yetkazilganligi aniqlangan. Sultonov jamiyatda yurish-turish qoidalarini umum e'tirof etgan axloq qoidalarini qasdan mensimasdan jamoat tartibini saqlash vazifasini bajarib turgan hokimiyat vakili yoki jamoatchilik vakiliga qarshilik ko'rsatib, badanga yengil shikast yetkazishi ifodalangan xatti-harakatlari bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi G bandi nazarda tutilgan jinoyatni qasddan sodir etgan. Sultonov mana hozir prokuror tomonidan ayblov xulosasini xulosa qismi o'qib eshittirildi. Sizga ayblov mazmun mohiyati, ya'ni nimada ayblanyapsiz, tushunarlimi? Tushunarli. Aybingizga iqror bo'lmisiz? Qilolmayman. To'liq iqror bo'lmisiz yoki qisman iqror bo'lmisiz? To'liq qilolmayman. Tushunarli, marhamat. Sud taraflarining fikrini eshitadi, dalillarni tekshirish navbati bo'yicha. Davlat ayblovchisining fikri. Sudlanuvchining aybiga to'liq iqrorligini e'tiborga olib, sudlanuvchini o'zidan boshlaymiz. Rahmat. Marhamat, Qurbonjon Akramov. Sudga havola. Sultonov, marhamat, sizning fikringiz. Sud tergovini kimdan boshlaydi? Sizning so'rog'ingizdami, jabrlanuvchimi, guvohlarimi? Mendan boshlaydi. Sizdan. Sud taraflar fikrini eshitib o'z joyida ajrim qiladi. Demak, Sultonov, sudlanuvchi Sultonov aybiga to'liq iqrorlik inobat olib, sud tergovi dastlab sudlanuvchi Sultonov so'rog'idan boshlansin, undan so'ng jabrlanuvchi va guvohlar so'roq qilinib, jinoyatchi masalasi taftish qilinsin. Marhamat, Sultonov, sizning shaxsingiz aniqladik, huquq majburiyatlarni tushuntirdik. Dastlabki tergovda so'roq qilingansiz. Tasdiqli ism shu ko'rsatuvlaringizni? Tasdiqlayman o'sha. Hech kim ta'zim o'tkazmaganmi? Ixtiyoriy berganmiz ko'rsatuvlarni. Eslaysizmi o'zingiz ko'rsatuvlaringizni? Eslayman. Marhamat, unda mazkur jinoyatchi bo'yicha sudga nima ma'lum qila olasiz? 11-yanvar kuni ishlaydim. Shu uydagilarim telefon qilib qolasigan janjal qildim telefonda. Soat 3 da ishdan keyin chiqdim. Vinovodga kirdim. Ozgina aroq ichdim pivo bilan. O'sha maz bo'lib keyin yurdim ko'chada. Soat 8:00 da Diadora TTZ tarafda vinovodga kirdim yana. Ichdim o'tda ham. Keyin yurdim aylanib. I GAI bilan GAI to'xtatgan mashinani men bordim yoniga. Uni yoniga borsam ozgina ichganman, aytaman, muammoyini hal qilib beraman dedim fuqaroga. Mashinasiga o'tirib oldim. Keyin to'xtadi, mashinam tushdi deyapti u. Mashinamni tushdi. Fuqaroga aytdingiz. Narimovga, Jen Narimovga. Nima muammosi bor ekan uni? U GAI bilan GAI to'xtatgan ekan uni. Unda masi muammosini bilmayman, yoniga borib o'zimcha yordam beraman dedim ularga. Ha, Narimov sizni oldindan tanirmidingiz? Yo'q, tanimasdim. Prost ichgan edim yomon. Masdim. O'shanga borib yordam beraman deydim, mashinasiga o'tirib oldim. Mashinamdan tushing dedi. Men bo'ysunmadim. Shu bilan janjal urush qilib. Voqea joyida kimlar bor edi yana? Shu GAI xodimlari bor edi, keyin PPS kelgan, ikkinchi kunda. Shu PPS kelganda men chiqazmoqchi bo'lganda men qo'l ko'tardim hammasiga. Bittasidan tishlab oldim barmoqdan. Keyin ikkinchi kunga olib borishdi. Demak, siz Narimov oldindan tanimasdan, bilmasdan turib, o'zimcha yordam beraman dedim. Yo'l patrul xizmati xodimlari to'xtatganda unga yordam berish maqsadida mashinasiga o'tirib oldingizmi? Da, shunaqa qildim. Sabab nima uchun? Siz ichgan ichganimdan yomon. Men ichganman deb aytayapsiz. Alkogolli mastlik holatida edim. Mashinaga o'tirishdan maqsad nima edi? Bilmadim maqsadi o'shanda. O'zim ichgandim, shu maqsad o'tirib oldim de mashinasiga. Maqsadini bilmayman. Nimadir maqsad bor edi o'sha kun ichganimda. Keyin nima bo'ldi? Shu bilan mashinasiga o'tirib oldim. Xodimlar chiqazaman dedi, o'zi kelib Jalimovga mashinamdan chiqing, nima qilasiz, kimsiz o'zi menga deganda, men kimsan, tuda-suda, masalan yordam bermoqchiman deb shu masidim qo'l ko'tarishni boshladim ularga. Mashinani chiqazmoqchi bo'ldi, tep tashaganman ularni. KPPS kelgan,
xodimlari. Ular ham chiqazaman dedi, chiqazdi. Lekin narushnik taqib, ikkinchi gunga olib bordi. Tushunarli. Mana ayblov xulosada, boya o'qib eshitilgan ayblov xulosada e'tibor bergan bo'lsangiz, Sultonov hokimiyat vakiliga faol qarshilik ko'rsatgan degan ayblov ham qo'yilgan. Urib tan jarohati yetkazgan. Tan jarohati yetkazgan. Shu holatlar bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Qanaqa yetkazdi u tan jarohatlarini? Birinchi urdim esimda. Esimda ham yo'q-da, yaxshi shu yozganlarim to'g'ri. Nima deysizda yo'q? O'sha kuni nima bo'lgan? Ichgandim yomon. Qattiq ichgandim o'sha kuni. Nima eshitdingiz o'zi? Yosh ekansiz. Endi uydagilar bilan ozgina nima qilib janjal qilib. Yetkazmay borib chiqishdim. Kimiga ketib qoldi o'shanga? Bormi sudlanuvchilarga savollar? Aytingchi, siz hozirgi kunda mana o'zingizni tomoningizda sodir etilgan harakatlaringizni tushunib yetdingizmi? Tushunib yetdim, pushaymonman. Chunki siz nafaqat yo'l patrul xizmati xodimi, undan tashqari shu sizni janjal ko'targan paytingizda, faol qarshilik ko'rsatgan paytingizda yordamga kelgan patrul post xizmati xodimlariga nisbatan ham qarshilik ko'rsatgansiz. O'shaning uchun ham qattiq uzr so'rab pushaymonman. Chichkanim sabab. Boshqa savolim yo'q. Nechta farzandsizlar oilada? Bitta farzandman. Yakka farzand bo'lsiz. Himoyachida bormi savollar sudlanuvchiga? Yo'q, hozircha yo'q. Jabrlanuvchi Zokirov, turing. Mana sudlanuvchini ko'rsatuvlarini eshitdingiz, a? Eshitdim. Tasdiqlaysizmi ko'rsatuvlarini? Jabrlanuvchi, savolingiz bormi sudlanuvchiga? Yo'q, bunga savolim yo'q. Yaxshi. Chora ko'rishingizni so'raymiz faqat, bo'ldi. Sultonov, ko'rsatuvlaringizga qo'shimchalar bormi? Yo'q. Yaxshi, agar ko'rsatuvlaringizga qo'shimchalar bo'lsa, marhamat, o'tirib turing. Sultonov, marhamat, tribunaga keling. Marhamat, jabrlanuvchi, o'zingizni tanishtiring. Zokirov Xurshid Hayitboyevich. 95-yilda tug'ilganman, may oyida 23-yilda. Tug'ilgan joyingiz? Toshkent shahri. Millatingiz? O'zbek. Fuqaroligingiz? O'zbekiston. Ma'lumotingiz? Oliy. Oilaviy ahvolingiz? Uylanganman. Oilali. İkita farzandım var, oraya gitmeye. İşcayız? İşcayım, Toshkent Shahar İçkişler Boş Başkarması, Yol Hareket Hastalığı Başkarması, Yol Patrol Bölümü'dü. Birinci batalyon, birinci grup. Zokirov, sudda jabrlanuvchi sifatida so'roq qilinasiz, huquq majburiyatini tushuntirib o'taman. Eng asosiy huquqingiz, Zokirov, o'zingizga qarshi ko'rsatuv bermaslik. Ko'rsatuv berish huquqingiz bor, qo'shimcha qilish, to'ldirish ko'rsatuvlaringizni. Agarda sizda shu jinoyat ishiga oid bir dalillar, ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, bizga taqdim qilishingiz mumkin. Bundan tashqari, jinoyatchi masalalar tanishib chiqib, o'z hisobingizdan nusxalar ham olishingiz mumkin va sud majlisi bayonnomasi bilan tanishishingiz mumkin. Sud majlisi davomida iltimosnomalar berishingiz mumkin va sud protsessi ishtirokchilari xatti-harakati ustidan shikoyat berish huquqingiz ham bor. Majburiyatingiz haqiqat aniqlashga to'sqinlik qilmasligingiz kerak, suddan bo'yin tovlamasligingiz kerak va siz Jinoyat kodeksining 238-240 moddasida ogohlantirilasiz. Ya'ni bila turib yolg'on guvohlik berish yoki ko'rsatuv berishdan bosh tortish. Marhamat, qasamyodni imzolab bering. Huquq majburiyatlaringiz tushunarligimi, Zokirov? Mana siz dastlabki tergovda so'roq qilingansiz. Bergan ko'rsatuvlar tasdiqlaysizmi? Da, tasdiqlayman. O'zingiz ixtiyoriy berganmisiz? Da. Hech kim ta'ziq yoki boshqacha bosim o'tkazmaganmi? Yo'q. Unda marhamat, sizni eshitamiz. Holat bo'yicha 11-yanvar ma'lum qila olasiz sudga. 11-yanvar kuni rahbariyatimiz ko'rsatmangizga asosan huquq postiga xizmatga tushdik biz. Xizmat tushganimizdan keyin soat taxminan 1:22-22:15 sherigim Razoqov Nexia 3 haydovchisini ma'muriy bayonnomasi rasmiylashtirilgan paytda bizga hech kimga tanish bo'lmagan odam, anaqa mashina Nexia 3 ga haydovchisiga ham tanish bo'lmagan odam Sultonov bizning oldimizga kelib, mashinaga o'tirib, haydab ketmoqchi edi. Biz uni to'xtatdik. Shu bezorligini to'xtatish maqsadida mashinadan tushishni talab qildik.
bizga bizani qonuniy talablarimizga bo'ysunmasdan bizga qarshilik ko'rsatgan. Undan keyin bizni yordamimizga PPS chaqirdik, uchastkovi bilan ham keldi. Baribir o'ziga hech qanaqa xulosa chiqarmadi, bizga qarshilik ko'rsatyapti. Qo'li bilan urdi, oyoq bilan tepdi va barmog'ini tishladi. Undan keyin bizni PPS xodimlari bilan birgalikda uni 2-chi sonli ichki ishlar bo'limiga dastavleniya qildik shaxsni aniqlash uchun. Dastavleniya qilganimiz paytda o'zi polniy kiyimlarni yechib, bizga o'zini dostoyenstvoni ko'rsatib yurdi. Shunaqa holat bo'lgan. Ichki ishlar bo'limida. Ichki ishlar bo'limida. Musuldan uchun holat qanaqa edi? U mast holda edi. O'zida bo'lmagan. Ancha ichganmidimi? Aynan o'sha ma'muriy bayonnoma tuzayotgan shaxs bilan bir tanishlik joyi bor ekanmi? Yo'q, hech qanaqa tanish bo'lmaganmiz, chunki gaplashganimizda men biz ham Nexia 3 haydovchidan so'radik, "Bu taniysanmi, yo'q tanimaysanmi?" "Tanimayman, kimligini bilmaydi hech kim." O'zi prosta begona odam bo'lib keldi bizning oldimizga, mashinaga o'tirib haydab ketmoqchi edi. U paytda ham mastmi? O'sha paytda ham mast edi. Mana ayblov xulosasida ichki ishlar xodimlarini haqorat qilgan, ularga faol qarshilik ko'rsatgan, tan jarohati yetkazgan degan ayblovlar qo'yilgan. Mash holatlar bo'yicha bo'lgan mush holatlar haqiqatda bizga bo'lmay, bizani talabimizga bo'ysunmasdan qarshilik ko'rsatgan, haqorat qilganimizni urdi, qo'l ko'tardi. O'shaning uchun dastavleniya qilishga majbur bo'ldik biz ham. Sultonov turing. Mana jabrlanuvchi ko'rsatuvlarini eshitdingiz, ha? Eshitdim. Tasdiqlaysizmi ko'rsatuvlarimni? Tasdiqlayman. Shayvonman uzr. Jabrlanuvchiga savolingiz bormi? Yo'q. Davlat ayblovchisida bormi savollar? Yo'q, savolimiz yo'q. Himoyachida bormi savollar? Mana savolim bor edi. Zakirov etinchi himoya ostidagi hozirgi kunga nisbatan sizni da'voingiz bormi? Da'vomiz bor. Bunga chora ko'rishingizni so'raymiz biz. Chunki shunaqa holat takrorlanmasin. Hammaga namuna bo'lsin, o'rnak bo'lsin, dars bo'lsin hammaga. Bosh savolim. Demak, hozir Zokirov sizni sudlanuvchiga nisbatan da'voingiz bor, ha? Da'vomiz bor. Da'vomiz. O'sha Sultonov jamoat joyida sizlar xizmat o'tayotgan vaqtingizda bezorilik sodir qilayotgan paytda atrofda ham aholi bormidi? Aholi bor edi. Hamma yig'ilgan, ko'rgan nima bo'lyapti? O'tirib turing Sultonov, siz ham o'tirib turing. Zokirov. Sudlanuvchi va jabrlanuvchi guvohlar so'roq qilindi, jinoyat ishi masalasi taftish qilindi. Taraflarda, sudlanuvchida, jabrlanuvchida sud tergovi qo'shimchalar, iltimosnomalar bormi? Yo'q. Yo'q. Sultonov, sud tergovi qo'shimchalaringiz yoki iltimoslaringiz bormi? Yo'q, yo'q. Jabrlanuvchi Zokirov? Yo'q. Agar qo'shimcha va iltimosnomalar bo'lmasa, sud tergoviga, sud tergovini yakunlanganda e'lon qilaman va taraflar muzokarasiga o'tamiz. So'z davlat ayblovchisiga, marhamat. Hurmatli rais yigituvchi, mana Sultonov Temur Fayziyevichga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini ko'rib chiqdik, tomonlarni eshitdik, jabrlanuvchi va sudlanuvchini ko'rgazmalarini ham eshitdik. Dastlabki tergov organi tomonidan Sultonov Temur Fayziyevichni jinoyat kodeksining 277 moddasining 3 qismi G bandi bilan to'g'ri malakalangan deb hisoblayman va Sultonov Temur Fayziyevichni jinoyat kodeksining 277 moddasining G bandi bilan aybdor deb topishingizni va unga shu modda asosida 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashingizni, jazoni manzil koloniyada o'tatishni belgilashingizni so'rayman. Rahmat. Marhamat, himoyachi. Hurmatli sud, hurmatli protsess ishtirokchilari, mana bugun biz O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3 qismi G bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda ayblanayotgan himoya ostidagi Sultonov Temur Fayziyevichga oid jinoyat ishini ko'rib chiqdik va yakunlash arafasidamiz.
Himoya ostidagi dastlabki tergovda va sud majlisi davomida o'z ko'rsatmalarini berib o'tdi va aybiga to'liq iqrorligini va qilmishidan chin ko'ngildan pushaymonligini aytib o'tdilar. Himoya ostidagi o'sha voqea sodir bo'lgan kuni mana o'z ko'rsatmalarida ham jabrlanuvchimiz ham shuni ta'kidlab o'tdilar. To'g'ri, bu javobgarlikdan ozod qilmasa-da, lekin o'sha vaqtda kuchli mast ahvolda bo'lganliklarini aytib o'tishdi. Sodir etgan qilmishlarini oqibatini, mohiyatini tushunmasdan o'sha mana shu jinoyatni sodir qilgan himoya ostidagi. Hozirgi kunda mana o'z ayblariga iqrorlar, mana ehtiyot chorasi sifatida qamoqda ushlab turgan kunlardan boshlab to hozirgi kunga qadar o'zlariga to'g'ri xulosa chiqardilar. Boshqa bunday qilmishlarni yoki jinoyatlarni sodir qilmadilar deb o'ylayman. Himoya ostidagini hurmatli rais etuvchi ushbu holatlarni aybiga chin ko'ngildan iqrorligini, pushaymondaligini va barcha boshqa yengillashtiruvchi holatlar inobatga olishingizni va himoya ostidagi nisbatan yengilroq jazo berishingizni so'rayman. Rahmat. Rahmat. Marhamat, jabrlanuvchi Zokirov. Taraflarimiz muzokarasida sizga so'z, marhamat, fikringiz. Fikram, qonuniy chora ko'rishingizni so'rayman sizdan. Faqat shu. Rahmat. Sultonov. Demak, taraflar muzokarasida sizga himoya so'zi va undan so'ng oxirgi so'zingiz. Pushaymonman, men kechirim so'rayman. Iltimos, yaxshi o'qib. Kechirimmi, sutdan emas, jabrlanuvchidan. Jabrlanuvchidan uzr so'rayman. Pushaymonman. Oxirgi so'zingiz. Shu yaxshi o'qib. Uzr. Sud qaror qabul qilish uchun alohida xonaga chiqadi. Bizdan turing, sud kelyapti. Sud sudlanuvchi, jabrlanuvchi va guvohlarning ko'rsatuvlarini, taraflar fikrini eshitib, hamda jinoyat ishi masalasini taftish qilib hukm qiladi. Sultonov Temur Fayziyevich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 3-qismi G bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsa va unga 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazo manzil koloniyada o'tatilsin. Jazoni o'tash muddati 2022 yil 13 yanvardan boshlab hisoblansin. Sultonovga qo'llanilgan qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi aslicha qoldirilsin. Jabrlanuvchi Zokirovga mazkur jinoyat oqibatida yetkazilgan moddiy va ma'naviy zararni undirish masalasida kelgusida tasdiqlovchi hujjatlari bilan fuqarolik ishi tur tartibida sudga da'vo arizasi bilan murojaat qilish huquqi mavjudligi tushuntirilsin. Hukm qonuniy kuchga kirgach 3 dona DVD diskli ashyoviy dalil sifatida ish hujjatlari saqlansin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab, sudlanuvchi va jabrlanuvchi hukm nusxasini olgan kundan boshlab 20 sutka ichida Toshkent shahar sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atining apellyatsiya instansiyasiga shikoyat berish yoki protest bildirishga haqlidir. Sud majlisini yopiq deb e'lon qilaman. Sultonov, o'tiring. O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenum qaror talablariga muvofiq sizga hozir sud hukmini mazmunini tushuntirib o'taman qisqacha. Sudning fikriga ko'ra sizning ushbu jinoyat sodir etganlikda aybingiz o'sha dastlabki tergovdagi va suddagi bergan iqrorlik bo'lib bergan ko'rsatuvlardan tashqari jinoyatchi materiallar to'plangan o'sha voqea joyini ko'zdan kechirish, yo'l patrul xizmati inspektori bodi kamerasidan olingan video yozuvlarni ko'zdan kechirish, bayonnomalari, ushbu video yozuvlar, guvohlarning ko'rsatuvlari, jabrlanuvchining ko'rsatuvlari, o'zingizni o'sha voqea joyida bergan ko'rsatuvlaringiz va boshqa jinoyatchi to'plangan dalillar bilan to'liq tasdiqlangan deb hisoblaydi. Endi jazo tayinlash masalasiga keladigan bo'lsak, demak, sud sizga nisbatan jazo tayinlashdi. Garchi siz muqaddam sudlanmagan, oilada yakka farzand, yosh bo'lishingizga qaramasdan va aybingizga iqror bo'lishingizga qaramasdan, biroq siz tomonidan sodir etilgan jinoyat ijtimoiy xavflilik darajasi yuqoriligi, ya'ni davlat organi mansabdor shaxsiga nisbatan sodir etilganligini va uni qonuniy faoliyatiga qarshilik ko'rsatganligingizni inobatga olib turib, demak, sud
sizni jamiyatdan ajratmagan holda axloqan tuzatish mumkin emas degan qat'iy fikrga kelib, sizga nisbatan siz ayblanayotgan modda sanksiya nazarda tutilgan ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlashi lozim topdi. Agarda siz sudning hukmidan norozi bo'lsangiz, sudning hukmini olgan kundan e'tiboran sizda 20 sutka muddat bor. Marhamat, shu tuman sudi orqali Toshkent shahar sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat berish huquqingiz bor. Sud hukmi tushunarlimi mazmuni? Tushunarli. Savolingiz bormi sudga? Savolim yo'q. Jabrlanuvchiga tushunarlimi? Savolingiz bormi sud hukmi bo'yicha? Savol bo'lmasa salomat bo'linglar.